Bir madde yosharish. 200-300 dolar emas, 99 dolarda. Men yaxshi ko'rib qiladigan protsedura, juda ham zo'r protsedura qizlar. Ayollar, erkaklar murojaat qilamiz. 200-300 dolardan qiladigan bu muolaja skidkada 99 dolarda. Xolasizlar, xolamasizlar, qatilar qaragan bo'lsa, zonaga qarab shunaqangi zo'r qilib yoshartirib beraman. 200-300 dolar emas, 99 dollardan. Nimaga sayda bu bunaqa skidka qilyapsiz deb o'ylashingiz mumkin. Firma, kompaniya menga skidka berganda, men ham sizlarga skidka qilaman. Apparatni ushlab o'tirgandan foyda yo'q. Tez-tez qilib, tez-tez sizlarni yoshartirib, tez-tez takol qilib, yosharishga nima yetsin? 200-300 dollar emas, 99 dollardan. Xolasizlar ham, xolamasizlar ham bir marta yosharish protsedurasi, bir martada yosharish protsedurasi Saida kosmetolog 1 bilan yozilamiz Telegramimga o'tasizlar. Qayta-qayta aytaman. Yosharishga 200-300 dollar pul ketadi o'rtacha. 200-300 emas, 99 dollarda bir marta yosharish muolajasi.